Assalomu alaykum do'stlar. Bizga laminat plyonkalar yetib keldi. Eng ko'p sotiladigan laminatimizdan birini ochamiz. Yetib keldi. Mana pulini to'ylar. Sushimamaydi, dog'ishamaydi, artib ishlatsa bo'ladi. Hozir buni birgalikda ochamiz. Bu bizda eng ko'p sotiladigan laminat plyonkalardan biri hisoblanadi. Narxiga kelsak, narxi 20 ming so'm, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Metri 20 ming so'm, agar rulonni olaman sizlarning 25 metrligi bo'ladi va buni qalini bo'ladi 20 metrligi bo'ladi do'stlar. Buni ochamiz va birgalikda gulini tomosha qilamiz. Kimga zarur bo'lsa 90lik 585 65 65 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Manzilimiz Marg'ilon shahrida joylashgan kombinat bozori. Xo'p, plyonkamizni ochib oldik va buni tanishtiramiz. Yurdam. Yo'q, chiqa ish. Ha, tishli. Chiqap yo'q. Mana endi buni guli bilan tanishib chiqamiz. Mana ham oshxonaga, ham uyning ichiga qo'ysa bo'ladi. Agar xonangiz qorong'iroq bo'lsa, bu ochiqroq svet hisoblanadi va go'zal holatda. Degan bu mana, blest bor. Yaltirayotganiga e'tibor berishlaringiz mumkin. Blest bor, o'zi yaltiroq. Quvlanib turadi. Ko'rinadi, ko'rishimiz mumkin. Hozir bir qiziq ish qilamiz. Har doim suv quyib ko'rsatib berardim. Bunga ham suv quyib ko'ramiz. Chunki biz maqtab sotamiz-ku, masalan, suv shunday-da. Shuni birgalikda tekshiramiz. Xullas, videoni umuman o'chirmasdan bu ishni qilamiz. Qo'limdagi stakan ichida mana suv bor, suv ko'rinib turibdi. Buni hozir birgalikda qilamiz. O'zi bir kun nima qilsa shunday ham ishlaydi. Bu xatir o'zi? Yo'q, akalar mana. Zonti bering, deyme, hali gelme. Ne işte? Bitti. Hop, biraz suyumuzu boşalt yapıyoruz. İlk, şimdi artarız. Su kuyuyen de oynayan, korktu. Önce de su pırıktı. Biz buni artamiz, ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Mana suv yo'q. Ortini tekshiramiz. Qanaqangi dog'i ham, izi ham yo'q.
Rasmga zarur bo'lsa 95-85-65-65 raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Narxi 20 ming so'm metri. Rulon oluvchilar uchun 25 metr bo'ladi. Rulon narxini ham berishimiz mumkin. Kelgusi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.